Alo. Shef, siz aytgan odamni o'ldirdik, endi qayerga ko'maylik? Nima? Siz aytgan odamni o'ldirdik, endi qayerga ko'maylik? Ne aytdim o'ldiringlar deb. Ha, siz aytdingiz-ku. Nima deb? O'ldiringlar ekan, ko'mib yuboringlar dedingiz-ku, qayerga ko'mishni aytmovdingiz. Voy ey. Давай, давай, ayting tezroq. Ah, O'lik turibdimi aytdi, tezroq ayting. Nima dey? Ayting, qayerga ko'may? Meni yuragimga ko'ming. Keling, yuragingizni oching, ko'maman. Kim bu? Agent 001. Ey, o. Ne chiqaraman. Nima? Kim bu? Agent 001. Qaysi agent 001? Tanimaysiz. Bo'ling, shef, hazillashmayman, o'lik turibdi, tezroq ko'mish kerakmi uni? Olib kirib ketadi bizni hozir. Ey, kim bu? Agent 001 deyapman, tushunmaysizmi? Shef, tanimay qoldingizmi? Lavozimingiz ko'tarilib, bizni tanimay qolasiz ekan. Ha? Gapiring tez-tez, qayerga ko'may bo'pti, aytib qo'ying. Ey, kim bu? Qayerga ko'mishni ayting, agent 001 deyapman u.